Assalomu alaykum. Men ismim Abdulloh Sayfuddinov, Target brendining marketing bo'limi menejeri hamda IT House loyihasining SMM bo'yicha dars beruvchi ustoz hisoblanaman. Hozirda bilamiz, SMM sohasi juda ham keng rivojlanib bormoqda va bu soha o'zi nima, bu soha orqali qanday daromadga erishish mumkin degan savollar juda ham ko'p keladi bizaga. Ushbu videoda barcha savollarga, ya'ni top 8 talik savolga to'liq javob berib o'taman. Xo'p, mana bu yerda birinchi savolimiz kelgan ekan. Online savdo, ya'ni online magazin qilish uchun Telegramda kanal ochgan qulaymi yoki guruh ochgan qulaymi degan savol berishibdi. Xo'p, online magazin ochish uchun Telegramda dastlab ko'pgina mana kuzatuvish natijalariga ko'ra ko'pgina online magazinchilar guruh qilishadi. Nimaga? Gruppada odamni qo'shuradi. Ya'ni tez odam ko'paytirish mumkin. Kanalda bu limit 200 tagacha. 200 ta bo'lgandan keyin boshqa odamni qo'sha olmaymiz va uni reklamalar qilish orqali odamni o'zimizga jalb qilishimiz mumkin. Ikkalasini o'zaro farqi nimada? Kanalda mahsulotlarimiz chiroyli, akkuratni upakovka holatda joylab boriladi. Ya'ni klientga yoqadigan ko'rinishda joylab boramiz va unda sotish effekti tezroq va ko'proq bo'ladi. Guruhda mahsulot joylaymiz va odamlar ham o'zaro muloqot qiladi va bunda bardakroq sistema bo'lib qolishi mumkin. Bu holatda nima qilishimiz mumkin? Bu holatga yechim kanal ochamiz va guruh ochamiz. Ana shu kanal va guruhni o'zaro birlashtiramiz. Demak, kanalga tashlagan mahsulotimiz guruhga ham aloqada joylanib boriladi. Mana shu joyida onlayn magazinimiz to'g'ri yuritib boriladi. Xo'p, yana bitta savol kelgan ekan mana. Guruhni Telegramda guruh ochgan odam, ya'ni account owner, ya'ni vladelis deymiz. Ana shu odam guruhdan chiqib ketdi. Ya'ni admin ham yo'q, owner ham yo'q. Bu holatda guruhni o'zimizniki qilib olishimiz mumkinmi degan savol berilgan ekan. Xo'p, buni iloji yo'q. Chunki guruhni ochgan odam ham, guruh administratori ham guruhda yo'q. Bu holatda guruhni o'zlashtirishimizning umuman iloji yo'q. Na uni o'chirib tasha olamiz, na guruhga birovni administrator qilib belgilay olamiz, boshqa hech qanaqa iloji yo'q. Bu holatda nima yechim bor? O'zimiz alohida guruhga qilamiz, o'zimiz unda owner bo'lamiz va bu holatda bemalol boshqa ishlarni ham bajarishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingi navbatdagi savolimiz, xo'p, SMM sohasini bitirib oyiga 1000 dollar pul topishim mumkinmi degan savol kelgan ekan. Xo'p, SMM sohasini bitirgandan keyin biror bir kompaniyaga ishga kirmoqchi bo'lsa, u odamga reski mana senga 1000 dollar deb ish taklif qilishmaydi. Avval tajriba kerak bo'ladi. Tajriba qanaqa orttiriladi? Tajriba yillar amaliyotlar qilish, xatolar qilish orqali tajribalar orttirib boriladi. Xo'p, SMM kursini bitirdik. Biror bir kompaniyaga ishga kirmoqchimiz. Ana shu kompaniyaga ishga kirmoqchimiz, borib menga 1000 dollar berasizlarmi desak, sizni ishga olmaydi. Bu holatda nima bo'ladi? Bu holatda siz kompaniyaga borasiz, men ishga kirmoqchiman deysiz. Xo'p, qo'lingdan nima keladi? Mana, eng asosiy so'raladigan narsa birinchi qo'lingdan nima keladi? Va sen bizani kompaniyani rivojlantirish uchun nima qilib bera olasan? Mana shu savol beriladi. Xo'p, o'zingizni takliflaringizni, o'zingizni ideyalaringizni berasiz va ana shu ideyalar ostida siz bir oy ishlashni boshlaysiz. Bir oyda sizga misol uchun minimum oylik 150 dollar, 250 dollar oylik taklif qilinadi. Ana shu oylik natijasida siz o'zingizni ko'rsatib, yaxshi natijalarga ko'rsatib bera oladigan bo'lsangiz, sekin-sekin oy-oy narxlar, ya'ni oylik oshib boradi. Qaramizki, bir yil o'tar, o'tmas mana shu ko'zlagan maqsadimizga erishamiz. Lekin kursni bitirishimiz bilan hech qachon hech kim 1000 dollar men senga degan oylik taklif qilmaydi. Bu noto'g'ri fikrlash bo'ladi. Xo'p, siz SMM sohasini qayerdan o'rgangansiz va ustozlaringiz kimlar? Xo'p, men SMM sohasini Target o'quv markazida o'rganganman. Dastlabki ustozim mana Azbek Siddiq bo'ladi. Dimar kompaniyasi asoschisi marketolog hisoblanadi. O'sha ustozim orqali ko'pgina marketing sirlari, SMM sirlarini o'rganganman. Bundan tashqari, biznes konsultant Ibrohim aka Gulyamov ana ular orqali ham marketing sirlarini o'rganganman. Bundan tashqari, Target brendi asoschisi Begzod Jalilov tomonidan ham juda ham ko'p SMM sirlari va marketing sirlarini o'rganib kelganman va hozirda ham o'rganishda davom etyapman. Xo'p, Instagram akkauntimda qanday qilib storiyada swipe yoqishim mumkin degan kichkinagina savol berildi. Xo'p, Instagram akkauntlarda swipe yoqish uchun Instagram profilimizdagi obunachilar soni 10k, ya'ni 10 mingta bo'lishi kerak. Ana shu 10k bo'lgandan keyin Instagramda swipe yoqishimiz mumkin. Ungacha bo'lgan holatda yoqish holatiga ruxsat bermaydi. Xo'p,
Mana mana shunaqa skuldan olgan sertifikatim bor, ishga olasizmi degan savol kelgan ekan. Xo'p, biz asosan sertifikatga qarab ishga olmaymiz. Biz uni bilimi va tajribasiga qarab ishga olamiz. SMM sohasini bitirgan odamlarga, da, misol uchun biz ishga olayotganimizda qaysi kursni bitirgansan, qaysi sertifikating bor? Bizaga umuman ahamiyati yo'q. Bizaga shu qanaqa daraja bor, qanaqa bilimga egasan va ana shu bilimlar orqali bizaga qanaqa natija ko'rsatib bera olasan. Mana shu biz uchun eng muhim joy hisoblanadi. Demak, SMM sohasi uchun diplom va sertifikat umuman keragi yo'q. Xo'p, keyingi savolimiz copywriterning asosiy vazifasi nima degan savol berishdi. Xo'p, copywriterning asosiy vazifasi bu sotuvchi tekstlar, ya'ni sotuvchi maqolalar yozishdan iborat. Xo'p. Marketolog, ya'ni marketologning chiroyli, ya'ni professional copywriteri bo'lmasa, o'zini mahsulotini auditoriyaga to'g'ri yetkazib bera olmaydi. Copywriterning asosiy vazifalari xatosiz, bexato yozish. Veb-saytlar, har xil saytlarga yo maqolalar yozadigan bo'lsak, u yerda ko'cha so'zlarini ishlatish yaratmaydi. Postlar, har xil chiroyli chiroyli postlarga copywriterning mahorati juda ham kerak bo'ladi. Sababi u yozgan postlarni o'qigan odam sizlarning mahsulotingizni sotib olishiga ancha tezlashtirib beradi. Har bitta marketing agentligining o'zini copywriteri bo'lishi kerak. Xo'p, yana bitta savol kelgan ekan. Bizni o'rgatgan, ya'ni Telegram botlar orqali faqat uni kanalda emas, gruppada ham ishlatish mumkinmi degan savol kelgan ekan. Albatta, o'sha bizni o'rgatgan, ya'ni ochiq guruh kanalda ishlatiladigan Telegram botlarni, masalan, uchun aloqa bot, kontroller bot, ya'ni post joylash uchun botlarni bemalol guruhda ham ishlatishimiz mumkin. Faqatgina shu vazifasi guruh kanalga admin qilmaymiz, guruhga admin qilamiz. Bo'ldi. Boshqacha qiyinchilik tomoni yo'q.